1 kvadrat metri 80 ming so'mdan satılan gilam 49 ming so'm etib berdilar. 124 ming so'mdan faqat satılırlar. Buni tarqatinglar. 124 mi, 120 mi? 124. 124 ming so'mdan aynan. Qaranglar. Bolam og'a? Zo'r, zo'r. Menikini ham almashtirib beraverikmi? Yo'q, endi siz Zo'r. Keyingisi, Ha. xo'p. Ya boshqalar o'xshab, ey, g'alin narxi sindi demiz, спокойный so'limiz, спокойный so'limiz, брат. 1 kvadrat metri 104 ming so'mdan. Bo'ldi. Спокойный so'zlaring shunaqa. Yo'q, просто ko'rsatib berdim xarakteringni dedik axir. Bu yerda ya ko'p odam narx sindiraman, narx sindiraman deb, bu yerda perlarni sindirib qo'yibman to'g'risi. Bo'ynimga tushib ketdi. Yana. Uni o'zingiz sizning videongizda o'zingiz bilasiz. Gold качество mizdagi gilamlar 74 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Yana. Bosish kerak. 95 ming, 90 ming, 85 ming so'm minimalniy, maksimalniy narxi Havo. bugungi kunda 67 ming so'm 15 noyabrdan. Yana. Ko'rib turganingizdek Shiroz sifatidagi gilamdan 4 5likdan bir dona ya 40 kvadratdan bo'lgan Havo. kvadratda gilam sotib olsangiz, ushbu ko'rib turgan подарка ni olib ketishingiz haqqingiz Bu bor. kadarga. Men bilmayman, to'g'risini ochib ko'ramiz eldingizda. To'g'risi zavoddan kelgan narsa og'a. Nima ekan? Gilamga gilam. Kime мраморный varianti kerak bo'lsa og'a, мраморный variant ham bor. Buni bermagan bu yoqda ko'rsatingmi? Buni lekin to'shingiz ko'rmaysiz boshqalar. Buni tutib ko'ring, boshqacha o'xshaydi. Pishikning nasi deyin, yungi deyin. Pishikning yungi deyin. Lekin buni 1 kvadrat metri 95 ming so'mdan. Nasi assortiment ko'payibdi. Bu assortiment bomba, в общем, брат. Rost imo qara, ey bu jo'g'ni aytib ketaqi, dur ketma. Buni bu sifatimizda gilam 1 kvadrat metri Neden 90 ming xo'shroy bu? so'mdan bemalol kelib turibdi. 90 mi shu? Ava. Neden xo'shroy bu? Bu sifatlari zo'r. Buni Sal men ochib beramizmi shu? Sal Ha? ochib ber. Sal. Bormi buni izi? Ya shu Ava, izi qolganmi? yo'q, izi bor, izi bor. Zo'r ekan bu lekin. Evet. Neden chiroyli bu? Pullaringiz ko'p bo'lsin, toza joylar olsanglar, to'y etinglar. Bo'lib to'lash bormi? Bo'lib to'lash xizmatlarimiz ham bor. Bor. Ularni ham aytib o'tib ketamiz. Bosdingmi? Qo'ling qaltiramasin, sen sotib tur. Hozir senda 8 xil yozibdi bu yerda. Umumiy 8 xil turi bormi bu yerda? Bu yerda 15 xil turidan ziyod gilamlar bor. 8, shundan 8i skidga tushdi endi arzonlar, ha? O. Assalomu alaykum obunachilar, sog'misizlar, omonmisizlar. Urtex gilamlarida o'zingiz bilasizlar, zavodning narxida sotiladi gilamlar. Endi yana ham arzonladi. Ya'ni zavodning narxidan ham arzonlatib berdilar. Chegirmaga tushirilibdi gilamlar, lekin qisqa bo'ladi. 2 hafta muddatda shoshilib qolasizlar. Videoni yaqinlaringizga tarqatib beringlar. Baxmal gilamlari 80 ming so'm sotilgan ekan, 49 ming so'mga tushiribdi. Stefani gilamlari 100 ming so'm sotilgan, 67 ming so'mga tushirilgan. Oscar gilamlari 150 ming so'm sotilgan, 114 ming so'mga tushirilgan. Renzo eng sifatli gilami shu. Renzo gilami ham arzonlabdi, 150 ming so'm sotilgani 114 ming so'mga tushiribdilar. Videoni yaqinlaringizga tarqatib beringlar. Batafsil ma'lumotni olamiz. Bu yerda ko'p spiskada yozib berganlari ko'chaga chiqib adresni tushuntirib beramiz. Qaranglar obunachilar, adresni tushuntirib beramiz. Bu yon tarafimiz Oblgay taraf bo'ladi. Oblgay taraf, ya'ni Xonqa tarafdan kelasiz, Oblgay tarafdan kelishda Galina do'konidan o'tganning chap tarafda bo'ladi. Birinchi avtobus o'tadi bu yerdan. Bu yon tarafimiz Taxta bozor, Demir bozor, Dayva avtosalon bor. O'tib kelasiz, bu yondan kelganda o'ng tarafda bo'ladi. Esa boshladik. Videoni yaqinlaringizga tarqatib beringlar. Manfaatli video bo'ladi deb o'ylayman. Bu narsani ko'p odam kutib turadi, qachon arzonlaydi ekan deb. Ketdik, boshlaymiz. Instagramdan profillari bor, obuna bo'lib qo'yinglar. Urtex gilamlar desangizda chiqadi. Javlon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Karim aka. Va alaykum assalom. Siz? Qarama, ishlaring yaxshimi? Yaxshimi, rahmat. Xudo shukr. Bugun yangilikni dim yomoni bo'pti. Obunachilar bilan Nasib etsa. tanishtirali, xudo xolasa ko'p vaqt bo'ldi, video ham qilmadik. Albatta. Xudo xolasa obunachilar bilan boshda so'rashib o'tamiz. Assalomu alaykum Karimboy Saburov YouTube kanali obunachilari, aziz yurtdoshlar, og'a uka, opa singillar. Bizlar xudo xolasa bugun Urtex Optum gilamlar do'konidan adım Javlonbek. Sizlar bilan qisqacha chiroyli chegirmalar haqida tanishtirib o'tamiz Karimboy bilan. Agar sizlar ushbu ko'rib turgan videolaringiz agar yaxshi, foydali bo'ladigan bo'lsa, bir-bir like bosib turib, kommentariyada chiroyli fikrlaringizni qoldirib ketasizlar. Kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Xudo xolasa boshlab ko'rsatib o'taveramiz bir-bir. Sen ko'rib o'tiringlar, Ava. savoyasi. Agar, Bir chetdan boshlaymiz? Avang xudo xolasa bizada chegirmadagi gilamlarni aytib o'tdingiz o'xshaydi chegirmada. Men hammasini aytmadim, lekin Ava. aytganimcha aytdim. Bir bizada o'zi bir 15 xil качество bordan Karimboy. Zavod o'zidan ustida chiqadigan gilamlarimiz 15 xil качество. Ushbu ko'rib turgan o'zingiz ham bular ham oxirida aytib o'tib ketaman, qiziqli bo'lsin. Hozirgi bizada og'a 8 xil gilamlardan zavod tarafidan 15 kun 1-noyabrdan Ava. 15-noyabrdan chegirma qo'yilib berildi. Hozir endi ban tarafida ushbu videoni ko'rgandan keyin 2 hafta vaqtlaringiz qoladi. Tezlashib qolasizlar, aziz yurtdoshlar. Bu deganda yani vahima harakatimiz, lekin haqiqatdan chegirma bo'lgandan keyin qisqa bo'ladi. Foydali chegirma qisqa bo'lib o'tadi. Keyingisi inang bizada ko'rib turganingizdek, avval bizlar o'zi zavod narxida gilam sotar edik. Biz azali qadim bizada gilamlar narxi arzon bo'lgan-ku Karimboy. Mana ko'rib turgan hozir 1 kvadrat metri 80 ming so'mdan sotilgan baxmal качество deya gilamimiz 15-noyabrdan cheklangan sonda 1 kvadrat metri 80 ming so'mdan sotilgan gilam. Endi ko'p odam aytadi 49 ming so'm aytib berdilar. 49 ming so'm. Ava, o'zi 80 ming so'mdan sotilgan lan bu narsa. 80 ming, 75 ming, 70 ming. Minimalni, maksimalni 10 ming so'm, 15 ming so'm kvadratda o'rtada razница bergan. Hozirgi 49 ming so'm degan narxda уже почти 30-40 ming so'm kvadratda razница berib turibdi 1 kvadrat metrida. Uning biklanib qoladigan 15-20 ming so'mlik palaslar degan narsa ekan bu. Yo'q, bizada uning narsa yo'q, u boshqa yerlarda sotiladi, bilmayman uning do'konlarini to'g'risi. Uning narsa bizlar tufta reklama etmaymiz. Qalin narsa ekan. Bizlar to'g'ri kelmaydi to'g'risi. Keyingisi bizada yana bir kачествоmiz bor. Gold качество, bundan keyingisi hozir bu 80 ming so'm, 75-70 ming so'mdan sotilgan gilamlarimiz 49 ming so'mdan zavodimiz tomonidan 2 hafta belgilanib berildi. 5-noyabr 2025-yilgacha. Ava. Keyingi sifatimizni ko'rsatib o'tamiz ag'a. Doğrusu hozir tez-tez tushuntirib so'ylamasak, odamlar ko'p narsa ko'rib o'tirmoqqa vaqti bo'lmaydi. Lekin gilamni olacak odam uyine katta odam bo'ladi. Baribir uy joy solgandan keyin toza uya chiroyli gilamlarni olishi kerak. Arzon, sifatli, hamyonbop narxda gilamlarni xarid etish uchun qisman ko'radilar, tushuntirib o'tib ketamiz. Ushbu ko'rib turgan gilami Stefani качествоda bo'ladi. Stefani качествоda saçak kojali bo'ladi. Buni birisini ochib ko'rsatib beramiz. Buni birisini ochib ko'rsatamiz. 1 kvadrat metri 95 ming so'mdan sotilgan. Hozir endi videoda sizning videongizni uspet etmadik ag'a. Senliklari bo'ladi. U degani shaffof bo'ladi bizada. Haqiqatdan avvalda bilsangiz videolarning boshida bizada kelib zavod narxida hamma narsa senliklarda turgan ag'a. Azali qadim. Endi xudo xolasa zavodimiz tomonidan shu narsani yana xalqimiz uchun 15 kun 2 hafta davomida disit etadi. Gelib turib bemalol senikda mana ko'rib turganingizdan soni cheklangan degan vaqtida 3 dana, 2 dana degan qolmaydi. Normalni 15-20 qolib turibdi. Kimadir shu razmerlar to'g'ri keladi. 3 metrliki, 3,5 metrliki, 4 metrliki shu razmerlari bor. 3'e 4 mi, 3'e 5 mi, 3'e 6, 3'e 7, 3'e 7,5, 3'e 6,5, 4'e 5, 4'e 6, 4'e 5,5, 4'e 6,5, 4'e 7,5, 4'e 8, 4'e 4 tane razmerler. 3,5, 3,6 farkı yok. Gelediler. 1 kvadrat metreni Kerimboy'a şu videodan görüp gelgen vaxtında bize aytib ötemen. Görüp ötsünler, yakınrak düşürün ağa. Stefani kaçestvamızdagi 3 metr 6,5 metrlik gilam oldingi sotilgan narxi 95 ming, 90 ming, 85 ming so'm minimalli maksimalli narxi bugungi kunda 67 ming so'm 15-noyabrdan 67 ming so'mdan. Buni boshqa bir ma'lum bir boshqa magazinlarda endi adini tutib aytmayman, men birov tashanman. Bizada skidga tushdi falan deb bundan yipgan narsani bundan qimmat narxda sotib turibdilar, brat. Keladilar, sochak kojali. Yana buni narxi 95 mingdan 15 kun davomida 67 ming so'mga tushdi. Keyingi sog'a ko'rsatib o'taman. Eng hozir bizning xalqimizga talab kuchli bo'lib turgan gilamlardan birisi Oskarmi? Oskar ara bildingiz. Endi qarang, Oskar degan vaqtida birindan aytib o'tamiz. Ushbu ko'rib turgan gilamimiz Oskar kolleksiyasидagi gilamlardan birisi bo'ladi, chiroyli. Buni ham oldingi narxlarida, to'g'risi oldingida emas, hozir ham to'g'risi bir kun 2 kun oldin bizdan gilam sotib olgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, sizlardan uzr so'raymiz. Sababi endi bizlar ham ishchi bo'lgandan keyin zavod tarafdan xalqimizga yengillik berish uchun narxlar qo'yilib beradi. Endi bu sifatimizdagi gilam, ko'rib turganingizdek gilam bizlarning magazinda bu aytilgan razmerlari qisqa bular ham, ya'ni aytganimdek qisqa degani nechik? 3 tane 4 tane emas Kerimboya. Misol 3 metrlik ham bor, 3,5lik ham bor, 4lik ham bor. Qaysi razmerlari, metrajlari bo'lsa, 1 kvadrat metrini misol 145, 150 ming, 135 ming so'm, 130 ming so'mdan sotilgan minimal, maksimal narxlari bugungi kunda necha so'm bo'ldi deb o'ylaysiz? Buni videoda aytib o'tdingiz. 1 kvadrat metri og'a 114 ming so'mdan. Yine 114 ming so'm. 1 kvadrat metri. Lekin ava bu narxdan doğrusu faqat 15 kun bu qisqa muddatda sizlarni aziz yurtdoshlar kelinglar 114 ming so'mdan agar o'yingizda zo'r sifatli tureski narxda ipak gilam qarab yurgan bo'lsangiz, yana siz chistin nima deydi? Qonun e'tibor bering, sifatlar ham zo'r. 114 ming so'mdan 1 kvadrat metri ko'rib turganlaringizning har xil gullari bor, sifatli har xil nalari bor, gullari, razmerlari, metrajlari, daroshkalari, tayyor gilamlari, o'lchamdagi nestandартный razmerlar ham bor. 3'e 4'ten tutib 4'e 8'e ben tarafında 3,5'dan ta 3,5 4 5 aşını razmerlaridan bor. Xudo xolasa dastavka masalasi. Dastavka xizmatlarimiz bor. Dastavka xizmatlarimiz xudo xolasa keladilar, kelib turib ko'radilar, kelib misol shu razmerlarini bizada yetkazib berishi, misol ostonli tumanlar bo'lsin, Urganch tuman, ben tarafi nerab tutib bersam ekan sizga. Xo'p, ben tarafi Gullan, Savat, Qo'shko'pir, Xiva, Yangiariq, Xonqa, Bag'at, Xazariz, baring ay Xazarisni aylanib Durjbodon deb olavering bo'ynimizga. Bo'ldi, Durjbodon. Xorazmni banandan bananadan tutamiz. Xorazm territoriya. Ben tarafi Beruniy, Ellikqal'a, To'rtko'l bizlara yaqin. Bo'ldi. Bu yonda agar ko'rib turgan og'a ukalarimiz bo'lsa, bor. Mangitam dastavka bor. Xudo xolasa. Endi keladi, ko'radi. Lekin dastavka bir dona gilam olib dastavka. Endi iloji borsa bir gilam bo'lsa, o'zlarini mashinadan chiroyli upakovka etib berib beramiz. Endi baribir bu obzorni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz bir dona g'ala olmaydi, ko'proq g'ala oladi deb o'ylayman. Misol o'zlarimiz ham yaxshi narsa, ko'p narsa, zo'r sifatli narsa olacak bo'lsak, kichkina magazinlarga borib turib gilam xarid qilmaymiz og'a. Nechun narsa u narsani qidirib yurish ham bizdan vaqt ham, odamlarda az vaqt yo'q. Kelasizlar, tayyor gilam metraj bo'ladigan bo'lsa, bir katta magazinda 3 etaj zavod magazinida sifatli chegirma arzon narxlarda, chegirma hamyonbop narxlarda gilamlarni xarid etib ketishingiz mumkin. Keyingisi og'a, keyingisi bizada eng hozir biz uni ko'p sizlarning videolarda tushirganmizmi, tushirmaganmizmi? Prince Eron kачествоmiz. Uni 1 kvadrat metrini doğrusu 245 ming so'mdan sotganmiz. 245 ming, 220 ming, 200 ming so'm. Hozirgi kunda narxini eshitasiz, lekin bu narxda lekin uning bu doğrusu bu gilamni tezlashib olib qolish kerak. Zo'r narx. Ava. Narx ham juda zo'r, gilamni qonliqini ham, sifatini ham, общем gap yo'q, brat. Bu narsani sifati zo'r, ikki tarafdan ikki xil tovlanadi. Rasvetga bor. Rasvetkasi ham bor. Buni ham ko'rib turganingizdek 1 kvadrat metrini umuman kutilmagan narxda qilib berdilar. Faqat 14 kun, 15 kun, 15 noyabrdan, 1 noyabrdan 15 noyabrdan Urtex'ning ofitsialniy do'konida shu sizning videongizni ko'rib keladilar, xudo xolasa. Ko'rib turgan gilamingizning narxi, brat, 200 ming so'm kami sotilgan. Hozirgi kunda narxi 15 noyabrdan 154 ming so'mdan qo'yib beriladi. Hakikatdan Prince Eron degan kачество, Prince Eron degan kачество. Endi buni ko'rib turgan qonunini tushuntirib beraman og'a. Tinda Oscar kolleksiyasida inang 114 ming so'mdan qo'ydik-ku. Buna yine 200 ming sotilgan qonunini e'tibor bersangiz og'a. Buni do'qilishidan ham farqi bor. Arka tarafında qarasangiz do'qimlarida sal iriroq do'qilgan, lekin Oscarning o'zi ham qalin gilam. Bundan keyingisi Prince Eron kачествомizda ko'rib turganingizdek bu qalin ham qalin, do'qilishlar ham miyda. Уже nechakni miyda do'qilsa gilam, e'tibor berib ko'ringlar, nechakni miyda do'qilsa zichligi ko'paysa, gilamning sifati ham yaxshi bo'lib boraveradi. Ko'rib turganingizdek 1 kvadrat metr 154 ming so'mdan faqat 15 kun bundan ham zo'r foydani olib oqqanlar, zal, dalan, uy, xol, korpus farqi yo'q. Neradir sizga to'g'ri keladigan bo'lsa 3 metr, 3,5, 4 metr, 4 misol 3 metr, 3,5 metr, 4 metrlikdan bundan ham xudo xolasa qisqa, misol yana ko'rib turganingiz ne og'a 3 metrlikdan ham bundan ko'p razmer qolmadi. Bu bala 3-4 deb 20 deb turmanglar. 3'e 3'lik misol 3'e 6'lıkdan görüp turganingiz 4 dana 3'e 5,5'lıkdan 2 dana, 3'e 4,5'lıkdan 2 dana, 3'e 4'lük, 3'e 6, 3'e 5,5'lık, 3,5'lıkı 4'lükleri. Razmerlarni doğrusu aytib o'tiraman desam, hozir bu yerda vaqt yetmaydi. Nechun desa bizda da sifat ko'p. Sifat ham ko'p, количество ham ko'p, misol razmerlar ham ko'p. Xudo xolasa o'zingiz kelasizlar, ko'rib turib qaysi bir gilamlarni sizlar to'g'ri keladiganini xarid qilib ketasizlar. Ağa aytib o'tamiz, bu yerda hozir uspet etmadik. Bizda hozir misol vaqtimiz yetmadi. Videolarni ko'rib boradilar. Xudo xolasa videolarni bizani shu videolarimizni kuzatib borsinlar. Buni seniklari duradi. Xudo xolasa. Ava 15-noyabrdan avvalam Allohu alam 15-noyabrdan javob beramiz. Shu yerda seniki duradi. Prins Eran качество 154 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Hozir sizda gapingni bo'ldim. Eng zo'ri Prins ha. Undan ham bormi ya toza? Eng oxirgisi Prins edi men tushirgan vaqtimda. Men avvalgi reklamada eng oxirgi toza chiqdi-da, Prinsni reklama qildi. Eng oxirgi. Endi undan keyin misol o'zi Oscar toza chiqadi. Undan keyin Prins toza chiqdi. Misol oraliqda toza gilamlar. Xo'p, bu endi to'g'risi bizada hozir toza, bu ham hali ko'na qolmas, toza gilam, to'g'risi. Bizada yana yangilik qilib turibdi. Zavodimiz izlanishdan, yangilanishdan to'xtamaydi. Bizada hozir zo'r eng hozir pikda endi eng hozir bormi ya yana? Yana ham bormi ya? Endi zo'r yerini ham ko'rsatish kerak-ku. Ko'rib bir xil vazni aytaversangiz bo'lmaydi-ku xalqqa. Baho tushirib yotdi deb. Tak, keyingi sifatimizda Shiroz ağa, bu narsani ko'rib o'tasiz. Bu narsa kачественный Shiroz degan gilam. Ko'rib turganingiz etiketkalaridan ham e'tibor berib qarang. Shiroz yine Urtex'ni gilami bo'lib, Urtex'ni premium gilami bo'ladi. Shiroz degan, Shiroz degan gilam. Urtex'ni gilami. Keyingisi qarang. Daroshkalarni ham e'tibor bering. Daroshkalar ham xudo xolasa, daroshkalarni ham chiqqan. Shiroz degan narsa, Shiroz. Poni 80 santidan 2,5 metradan daroshkalari tayyor 3 metrdan 4 metra, 3 metrdan 3,5 4 metradan gilamlari. Bor, ko'rib turganingiz ikki tarafda ikki xil tomonadi. Bu yangi sifatimizdagi Urtex'ni do'koni, magazini uchun spets zakaz chiqqangina. Bumi? Ava. Do'kon bozorlardan topib bilmaymilar. Yo'q, yo'q. Ağa, buni endi nima desak ekan? Bizani misol har bir narsani o'zini fishkasi bo'ladi-ku. Misol Xorazmni o'zini fishkasi bor, har bir ishni sattarashni o'zini fishkasi bo'ldi deydi. Misol doktorni, har bir kasbni o'zini fishkasi borni. Bizani magazinimizdan ham kelib turib bir boshqa gilam magazinlardan farqi ko'rib turganingizdek, Shiroz degan kачествоmiz, shu ushbu gilamimiz bizani faqat spets zakaz uchun bizning magazinga chiqadi. Bu degani siz olsangiz faqat sizda bo'ladi. Obunachilar, aynan qaranglar, do'konlarda chiqmaydi deydi. Buncha so'm. Buni doğrusu ko'p o'ylandik, narxında boshqa etdik, xalqa qo'yib berdik, boshqa etdik. Ağam buni narxini особо niyat xudo xolasa qo'ydilar. Buni narxi xudo xolasa demam qimmat ham emas, demam arzon ham emas. Normal hammambop narxda bo'lib 1 kvadrat metr 200 ming so'mdan qo'yildi. 200 ming so'm. Ava. Misol Prins Eran degan качество kimga to'g'ri kelsa 154 ming so'mdan 14 kun, endi videodan keyin 14 kun, 15 kun deb hisoblaymiz. Ana xolasa Oscar 114 ming so'mdan, xolasa aynan Shiroz, lekin действительно gilamimiz qalin ağa. E'tibor bering, Shiroz sifatdagi gilamlarimiz специальный Urtex'ni особенный magazini uchun chiqqan. Качествоsi ikki tarafdan ikki xil tomoni xususiyatiga ega. Qalinligi tem bo'lib, Prins Eran gilamimizdan sal qalin ham, qalin qalin. Polni hamma razmerlari bor. Kelib turib bemalol xarid etaveradilar. Qo'shimchasini endi bir chiroyli narsa ko'rsatib o'tamiz. Qo'shimchasini ushbu ko'rib turgan gilamingiz endi 200 ming so'mdan boshqada g'ala oladilar deydi-ku. Misol boshqa gilamlarda yeyishsa buni ivaji yo'q edi, tutmadim. Faqat narxini aytdim. Ushbu ko'rib turgan xalqimiz uchun zavodimiz tomonidan 25-30 deganda ko'p. Ko'rib turganingizdek Shiroz sifatidagi gilamdan 4-5likdan bir dona ya 40 kvadratdan bo'lgan kvadratda gilam sotib olsangiz, ushbu ko'rib turgan podarkani olib ketishsangiz haqqingiz bor. Men bilmayman, doğrusini açık göremiz eldingizda. Doğrusu zavoddan kelgan narsa ağa. Bu zavoddan geldi. Yine göremiz. Xo'p, qarang. Endi gilama gilam. O, qarang ağa. Nima ekan? Gilamga gilam. Namozda emasmi? Yo'q. O. Saçaklara bak, dedim boshqacha-ku, особенный. Подарка mi bu? Bu подарка si akaning. Ko'rib turganlaringizdin. Bu narsa zavodning narxida zavod tomonidan qo'yilgan narsalar bo'ladi. Ava, buni bizning do'kondan qo'yilgan. Buni narxini endi narxi faqat geldi, xalq ham ko'rdi. Zavod tarafdan aytilgan narx ham bo'lmadi. Bizning magazinda xalqni tanlab bergan tanlovi bo'ldi ama. Xalqni tanlab bergan tanlovi ko'rib turganingizdin 1 kvadrat metri 200 ming so'mdan 40 kvadratidan ishi gilamdan xarid etsizda. Yanımda ko'rib tursa. Подарка si bor. Sovg'asi bor. Gazonlardan ne geçdiniz? Gazonlar ham ko'rsatib o'tamiz. Endi kimdir kerak bo'lsa aytib ketganimiz yaxshi. Ava, gazonlar ham ko'rsatib. Ham bor. Uning narsalar ham geldi. Uning narsalar ham geldi. Yana gazonlarimiz bor. 1 kvadrat metri 80 ming so'mdan. Eni vors balandligi 1 santimetr, eni 4 metr. Bo'yi xona razmerida bor. Keyingisi ko'rib turganingiz 2 santimetrlik. Buni 1 kvadrat metri 125 ming so'mdan. Buni ham narxi zo'r, sifati ham zo'r. Narxdan size aziz yurtdoshlar, narx kerak bo'lsa, arzon narsaga qarab yuguringlar. Bizlara sifat kerak. Tufta narsa tatib turib, doğrusu bu gerekmiydi lan? Onu 2 metr algandan bir narsani, arzon narsani 2 metr xarid etganingizdan yaxshi narsadan 1 metr alganingiz ma'qul. Umri uzoq bo'ladi. Albatta, boshqa bir nima deydi, mumuza ishlatib berasiz bu pulingizni. 125 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Bu ham Xitoy mahsuloti bo'ladi. Keyingisi 3,5 santimetrlik, ko'rib turganingizdek 3,5 santimetrlik 1 kvadrat metr 145 ming so'mdan. 4 santimetrligi bor, 1 kvadratı 170 ming so'mdan. Xolasa 3D gazonlarimiz bor. 3D gazonlarimiz 1 kvadrat metr 200 ming so'mdan. Bu ham sifati zo'r. Bu gulli. Enini o'lchovi bor. Eni 2 metrlik. 2 metr. Standart 2 metr bo'ladi. Ko'rib turganingizdek har xil turdagi rasvetkalari bor mana. Bemalol kelib turib bizdan xarid etsangizlar bo'ladi. Keyingisi mamuq dedingiz-ku, mamuq gilamlarni ham ko'rsatib o'tamiz og'a. Mamuq gilamlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu mamuqlar endi to'g'risi hozir ko'cha sal issiroq bo'lib turibdi-da. Ko'cha sal issiroq bo'lib turibdi. Sal salqin tushsa og'a, odamlar o'zi oyoqini tena issiq quyosh qidirib boshlaydi. Zo'r narsa ekan. Men ham oldim, tavsiya qilaman. Yaxshi narsa ekan bu. Zo'r narsa ekan. To'g'risi olgan odamlar biladi, bu sifati ham zo'r, bolalar ustida o'ynab o'tirsa dim azzat ekan. Nechta narsa tana allergiya bermaydi. Oyoqlarni misol o'zingiz nechta kelasiz, kuning bo'yi qattiq ko'chda yurasiz, betonda yurasiz, yugurasiz, doma chiqasiz, tushasiz, короче ish bilan yurib charchab ketasiz-ku. Kechga turib просто так yotgan vaqtida misol odam uyida xonasiga kirib yurisiz-ku, 10 metr, yarim soat yurgandan keyin oyoqlar bo'sh chiqqan narsalar shunday bir odamni spokойнlatadi. Spokойн. Antistressni yo'qotadigan gilam deylikmi, brat? Yo'q, bu yaxshi narsa, tavsiya qilaman. Agar pulini chasamagan qimmat ozgina menimcha bulardan qimmat yuradi bu. Yo'q, qimmat emas. Bu ham aytgandim, bizada keladilar. Sifat sotib oladilar. Tushunarli. Sifat. Yana ko'rib turganingizdek, buni 1 kvadrat metri og'a 200 ming so'mdan. 200 ming so'mdan. Ava, svetini ham e'tibor bersinlar. Dark and blue degan svet. Dark and blue. Bu qora emas. Yana ham bormi sveti? Buni rasvetkalari bor. Ikkinchi etajda ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa chiroyli rasvetkalarimiz bor. Ko'rib turganingizdek og'a, eni 3 metrlik metraji, 3,5 metrlik metraji, 4 metrlik 80 santidan 2,5 metraj. 80 santidan 4 metrdan xona razmerida bor. Bolalaringiz bo'lsa, men bir narsa tavsiya qilaman. 200 metrdan bo'lsa, baring 2 millionlik, 1 millionlik narsa bo'lsa, bolalaringizga stoyish narsa bermakka arziydi. Не только bolalarni o'zini ham stoyishi. Endi o'zini, masalan, bolalari hazab o'ynab o'tiradi deyman-da. Bolalar ham o'ynaydi, misol yumshoq narsa, bu narsani lekin tavsiya qilaman. Zo'r narsa. Lishni narsa, misol agar uyingiz laminat polli bo'lsa, to'pli pol, laminat pol bo'lsa, agar misol oddiy misol aytib keltiramiz, bir xona bo'lsa, 4 ta 5 xona bo'lsa, 20 kvadrat bo'lsa, uni 10 kvadratini shkaf, mebel, spalni va hokazolarni qo'ygan bo'lsangiz, 10 kvadrat yerini 200 mingga 2 million so'm. Zato komfortni sotib oladi. Zo'r bo'ladi lekin. Keyingisi yana bormi, bedavaj bormi? Ava, ko'rsatib o'taveramiz. Ava, endi ikkinchi etajga chiqamiz. Asosiy showroomimizga chiqib ko'rsatamiz. Bu yerdan ham premium качествоda gilamlarni ko'rsatib o'tamiz. Aytib o'tgandek 49 ming so'mdan, 67 ming so'mdan, 114, 154, 200 ming so'mdan. Bu tarafda endi hozir depadan ham ko'rsatib o'tamiz. Shu to'g'rida yog'onlarim chiroyli. Karimboy yodingizda bormi, yutib berdim. Ha, yine. Yo'q, o'zi umuman bu yerda turib boshqa g'alla turadi vaqti. Bilaman, yodimda bor. Ana u narsani sindirib beradi. Ay, during orqaga qaytalik. Yoddan chiqib ketdi-ku. Cho'ng, o'chirmang, syomka. Nima yoddan chiqibdi? Renzo yoddan chiqib ketdi. O'chirmang, bosaveramiz, ha? Bosaveramiz. Hechirini. Hechirini 40 ming qo'yib beraverman-da. Qo'yib bering, 40 shart emas. Ko'rib turganlaringizdan bizani obunachilar, bizada misol magazinimiz ochilgandan beri Renzo kачествоda gilamni bilasizlar. Ko'p odam Renzo kачествоda gilam 1 kvadrat metrini 165 ming so'mdan sotdik. 1 kvadrat metrini 165 ming. Barın mən sizə oddiy bir misol aytib kelaman. 2 yil oldingi videolarimizda ko'rsalar, 1 kvadrat metrini 139 mingdan sotganmiz. Magazin ochilganda Senikda turgan vaqtida narxi. Men o'zim 143 oldim sizlardan. Ana 143 ming so'm o'zi aytib turibdi Karimboyamni o'zi to'g'risi. O'ynab zala Renzo dedingiz, o'zi bildi Karimboyam. Boshqa gilamni aytmasam Renzoni biladi, o'ynab o'sha ketdi. Sifatini og'a bilasiz, kanalni pulini so'yishi narsa. Lekin buni yurtdoshlarimiz uchun sanoqli neda qolgani uchun buni narxini to'g'risi chesam aytsam odam bir narsa qiladi dedik. O'zi 139 mingdan hozircha bo'pti данный момент. Данный momentda buni narxini zavod tomonidan 15 kunda ko'rib turganingizdek ishlar Renzo sifatimizdan qaysidir kачествоda ne razmerda qolgan razmerlari bo'lsa, agar yurtdoshlarimiz 3 metrlik, misol 3,5 metrlik, 4 metrlik razmerlari kerak bo'lsa, kelib ko'radilar. Sifatini, qalinligini bemalol любой gilam bilan solishib biladi. 1 kvadrat metrni 124 ming so'm etib qo'ydik. 160 sotib turibmiz dedingmi hozir 165? Hozir 160, 155, 150 ming maksimalniy narxda berib turgan narxi. Bundan 2 yil oldin sizni o'zingiz 143 ming so'mdan, 3 yil oldin narxi 139 ming bo'lgan. Hozirgi narxda buni soni misol qisqa ko'rib turganingiz o'sha yerda 6, 7, bir 10 olib bordir guruhi. Lekin hozir qiziqlarini ham aytib o'taman og'a. Ey bu 4 tona razmer kerakmi? Yo'q, foydali yerlar ham bor. 124 ming so'mdan faqat sotilinglar. Buni tarqatinglar. 4 mi 120 mi? 124. 124 ming so'mdan aynan. Qaranglar. Bolam og'a? Zo'r, zo'r. Belki ham almashtirib beraverikmi? Yo'q, endi ishingiz. Zo'r. Xalq nima deydi, yurtdoshlar gilam olsinlar, xayrni ko'rsinlar, o'ynab do'shasinlar. Yana nima ko'rsatacaksan? Yangiliklar ko'p dedim, og'a. Keyingisi imperator kачествоmizdagi gilam. 1 kvadrat metri magazinimiz ochilgan vaqtida narxi o'zi buni o'zi 145 ming so'm. Buni 145 ming, 100 eng arzon sotgan vaqtimizda 125 ming so'mdan sotganmiz. Bugungi kundagi narxi ko'rib turganingizdek, lekin bunda chesni aytaman 3 metrliklar turibdi faqat 3ga 6, 3ga 7, 3ga 8 degan razmerlar. Misol 3ga 6, 3ga 7 kime to'g'ri keladigan chiroyli ikkisi bir xil misol 6ga 6 zali bo'lishi mumkin og'a. 3 metr 3 10'a 12 metr yeri bo'lishi mumkin. 3 10, 3 20'ya 14 metr yerligi bo'lishi mumkin. Bak shunday öyle. Az öyle qisqarib bayanatak o'tib ketdik og'a. Shunday yerlarga to'g'ri keladi. 1 kvadrat metrni 104 ming so'm aytib qo'yamiz. 104 dan. 104 ming so'm. Imperator sifatimizdagi gilam. Yaqinroq keling. Faqat men bo'yimni chiqarmang, ishlataverasiz, buni ko'rsatsangiz. Yine. Sifatini ko'ringlar, aziz yurtdoshlar, qonun yaxshi, dokunmari zo'r, kачестволari yaxshi. Baxmin, ha? Rasvetkalar ishon orqasida turibdi, keladilar, ko'radilar. Ana yashovda ko'rib turganingizdek, temni, siniy, sari, kapuchini svetlarida bor. Gullar ham dim nejni. 1 kvadrat metri 104 ming so'mdan. Faqat 1 noyabrdan 15 noyabrda. Videoni xudo xolasa gechda qo'yib bersalar, ertaga ko'rib turib, shoshilib qolingdan biz oyoq qizib shoshiling, lekin ya boshqalar o'xshab, ey, g'alim narxi sindi demiz, spokойный so'zlaymiz, brat. 1 kvadrat metri 104 ming so'mdan. Bo'ldi. Spokойный so'zlaring shunaqa? Yo'q, prosta ko'rsatib berdim xarakteringni dedik axir. Bo'ldi. O'zi tushunib oldi uni. Bugun 1 noyabr 2025 yil 15 noyabr shoshilib qolinglar. Bugun chiqadi video, xudo xolasa. Yuqori chiqamiz endi. Yo'q, men xarakterim, ay bu narsa aloqasi yo'q-ku. Ko'rib turganingizdek, endi bu tarafda Kerimboya. Bu yerda ya ko'p odam narx sindiraman, deb bu yerda perlarni sindirib qo'yibman to'g'risi. Bo'ynimga tushib ketdi. Uni o'zingiz sizning videongizda o'zingiz bilasiz. Gold kачествоmizdagi gilamlar 1 kvadrat metri 110 ming so'mdan sotilgan, yodimdan chiqib ketdi, deyli. Buni hozirgi narxi 74 ming so'm. 74. Faqat 1, 2, 3, 4, 5, 6 и где-то 10-15 razmerlari bor. 74 ming so'mdan. Kimadir to'g'ri keladi 4-7, kimadir to'g'ri keladi 4-6, kimadir to'g'ri keladi 4-4, kimadir to'g'ri keladi 4-5. 74 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Yana bosish kerak. Ikkinchi etajning atmosferasini bir klass bosib qo'yinglar. Kanalimizdan podpisatsiya bosib qo'yinglar, qaranglar. Atmosferaga qaranglar. Ko'rib turganingizdek, Karimboya bizada bu tarafda 1 kvadrat metrni aytib o'tdik. Og'a, buni ham soni chegaralangan. Soni chegaralangan. Ko'rib turganingizdek 1 kvadrat metri 49 ming so'mdan bosib tashlash kerak. Baxmal qizil svetda yaxshi ko'radigan yurtdoshlarimiz, opa ukalarimiz, og'a singil, misol og'alarimiz, opa ukalarimiz bo'lsa, shuni gilam qidirib yurgan bo'lsa, bemalol 49 ming so'mdan qo'rqmang, kelib turib xarid etaveradilar. Keyingisi Stefan Katsvani aytib o'tganim ne og'a? 1 kvadrat metri 95 mingdan sotilgan. Hozirgi bugungi 15 noyabrdan bo'lgan narxi 67 ming so'mdan. 67 dan. Ava. Yine. Bu narsalaring boshqacha-ku bu. Momiq emas bu, ha? Yo'q, bu effekt degan narsa. Yana ham yangilik bor bu. Hop, ining effekt. Bu mamuq boshqa, effekt boshqa. Effekt 1 ko'rdingiz 80 santi, 81, 1.20, 1.5, 2 metradan. Buni ham 2 xil rasvetkada bor. Buni 1 kvadrat metri narxi aytaman og'a. Buni 1 kvadrat metr narxi 185 ming so'm. 185 ming so'm. To'g'ri. Mana to'g'risi boshqa do'konlarda ko'rmaganlar. Buni narsa qidirib yurgan bo'lsalar, umuman o'zgacha vajdan bular og'a, to'g'risi. Materialni chiqmadi? Material o'pshim. Bo'lmagan ekan. Shers narsani ko'rasiz-ku. Yo'q, bu zo'r ekan, yumshoq ekan. Hop, orqalaridan ham e'tibor bering. Bu do'konlar ham zo'r, sifatlar ham yaxshi. Buni ham tavsiya qilamiz. Koridor, misol spalniyalar bo'lsa, xohlagan xohlasam mamoqning buning svet ham bor. Buni ham narxini aytib o'taman. 1 kvadrat metr 200 ming so'mdan. Keyingisi mamoqni ham pastda ko'rsatganini, kattalarni mayda razmerlari. Yana ining 1.80 santilik qolmabdi. 1 metrligi bor ekan, 1 metrlik, 1.20, 1.5, 2 metrligi. Buni ham ining narxi 200 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Ko'rib turganingizdek, xudo xolasa kelib turib buni ham bemalol xarid etib ketsalar bo'ladi. Kime mramorni varianti kerak bo'lsa og'a, mramorni varianti ham bor. Buni banagan bu yoqda ko'rsatingmi? Buni lekin to'shingiz ko'rmaysiz boshqalar. Buni tutib ko'ring, boshqacha o'xshaydi. Pishikning nasi deyin, yungi deyin. Pishikning yungi deyin. Ama bubble varianti bo'ladi, bu tekis varianti bo'ladi. Bubble deganda to'lqinli bo'ladi. Bubble varianti tekis varianti. Keyin yana ko'rsatganimdek, buni boshqacha rasvetkasi, buni ham xo'shroy vidlari, buni ham 1 kvadrat metr 185 ming so'mdan bemalol kelib turib xarid etsangizlar bo'ladi. Keyin bizada boshqa sifatda aytib o'tganimdek, bizada sifat ko'p og'a. Sifat ko'p, bemalol kelib turib, xohlasa chegirmadagi gilamlarni xarid etsalar bo'ladi, xohlasalar o'zlarini yoqqa. Keyingisi Prince, Shiraz. Shiraz. Shiraznikidan bu shuncha ekan. Shiraz aytib turibman-ku, Shiraz kачествоmiz. Endi Prince o'zi baland edi-ku. Yana Prince kачествоmiz ko'rib turganingizdek. Buni ham chotki razmerlarda bor. Kelib turib 141 kvadrat metrni 154 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, har xil rasvetkada ko'rib turganingizdek, Oscar kачествоlarida gilamlarimiz bor. 1 kvadrat metr 114 ming so'mdan. 114. Bosib tashlash kerak. Endi ketdik. Podvol qismimizga ko'rsatamiz. Metraj, o'lchamli gilamlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Kavrolin, kavrolonlarni ko'rsatib, tushuntirib boramiz. Xudo xolasa, ular ham zo'r narxga tushdi. Agar zo'r bo'lsa, Xorazm biznes kanaliga obuna bo'lib o'tinglar. Bizlar o'zimiz xudo xolasa YouTube kanallarimiz bor. Ava. Undan ham videolar qo'yamiz. Bunda sal ko'proq bo'ladi, lekin sizlar foydali bo'lsa, u ham zo'r-zo'r ko'rib, like bosib salom deb qo'yinglar, o'tib xudo xolasa yine. Rahmat. Tok, aziz yurtdoshlar, podvol qismimizga tushdik. Bu yerda ko'rib turganingizdek, kavrolin, kavrolonlarimiz bor. Endi 80 santimetrdan 4 metradan, endi yo'q, 80 dan 5 metradan deylik, Karimboy. 5 metrlik endi u o'zi siz ko'rmadingiz, endi ko'rsataman. Ko'rib turganingizdek, Oscar kolleksiyamizdan. Bu ham 1 kvadrat metri shoshilib qolasizlar. 114 ming so'mdan. 114 dan. Faqat 15 noyabrdan ko'rib turgan gilamlaringizni 1 kvadrat metri bu hozir sifati zo'r, buni ham oddiy olmasi ketdi. Bu gilamlar sifati zo'r. Lekin buni 1 kvadrat metri 95 ming so'mdan. Nasi assortiment ko'payibdi-a? Bu assortiment bomba, общем, брат. Imo qara, ey, bu jo'g'ni aytib ketaqi, dur ketma. Buni bu sifatimizda gilam 1 kvadrat metri 90 ming so'mdan bemalol gap. 90 mi shu? Ava. Neden xo'shroy bu? Bu sifatlari zo'r, buni sal ochib beramizmi shu? Sal ochib ber, sal. Bormi buni izi? Yo shu Yo'q, izi bor, izi bor. Zo'r ekan bu lekin. Nerang chiroyli bu. Eng qizil svetdagi gilamlarimiz bor. Yo'q, tiniq ekanda, narsam qizillik ham. Ava. Keyingisi Karimboy. Yana qiziqlarini aytib o'tib ketaylik. Bular endi hozir aytib turibman-ku, hali reklamamizda yana narsa gamin qoldi. To'g'risi hozir keladi, lekin xudo xolasa ertang bir kun kelsangizlar bo'ladi. Renzo sifatdagi. Ava. Просто tak birsini ochib beramiz blombadan. Yana qarang, kesilmagan ekan. Ina Renzo kачестводagi gilam. Ava. Seli top 0.80 25 20. Bu da yani seli. Buna mağa tezləşəsdə 15 noyabrdan bunun 1 kvadrat metrini 124 ming so'mdan. Renzo bu. 80 santi 1 metr 120 1,5 2. И depada gilamlari. Bosish kerak buna mağa. Yo'q, zo'r baho. Narxlar ham zo'r chiqdi. Xudo xolasa 104 ming so'mlik ham ko'rib tursiz yine imperator kачествоda bularning hammasidan xudo xolasa senik bo'ladi. Keladilar, ko'rib turib xarid etadilar. Keyingisi 1 kvadrat metri bular yine 200 ming so'mdan. Bular ham 1 kvadrat metri 200 ming so'mdan ketaveradi. Axir sifatda. Gold kачествоmiz ag'a, gold ko'rib turganingizdek 1 kvadrat metrini hozirgi kundagi narxini 74 ming so'm qilib qo'ydik. 74. Faqat 15 noyabrgacha ko'p aytdim shu gapimni. Odamlar miyasida qolishi uchun. Gel turib 16 noyabrda, 17 noyabrda to'g'risi yurtdoshlar to'g'ri tushunasizlar. Bu ay onda qo'q qo'yding degan kuning bo'lmaydi. Hamma narsani o'zini muddati vaqti bo'ladi. Tushunarli. U deganim narsani ham ko'p qo'q qo'ysa sasib ketadi. Shu degani har kim hamma narsani o'zining vaqti chegarasi bo'ladi. Turkman pechat bormi? Yo'q, ag'a turkman pechat bor. Ashida turibdi turkman pechat. To'g'risi hozir odamlarni inamini vajda sprost jallo ketdi. Sababi hamma rivojlanib turibdi, hamma uylarni tozadan remont etib turibdi. Atachento dedi, yana kimdan oladi chiqib ketdi moda. Anachento, ha? Anachento, Atachento tushunma. Yana keyingisi qalin sifatda gilamlar kelsa, mana xudo xolasa keladilar. Endi 4 metrdan, 3 metrdan tutib 4,5 5 metrdan har razmer bor. Bemalol mana gilamlari, tayyornalari bor, metraj bor. Rasvetkalarni ko'rsatib turibman, e'tibor etgan bo'lsangiz, o'zlaringiz stop bosib ko'rasiz. Endi shuncha so'mlik narsa shu o'rtasida. Manami? Bu o'rtada. Oskarmi bu, nima bu? Oskar ag'a. Xudo xolasa mana ham, ya'ni aytganimdek, vaqtdan qisqa muddatda shoshilib qolasizlar. Kelasizlar 114 ming so'mdan xarid qilasizlar. 114 dan. Ha, ko'rib turgan ushbu gilamlaringizni 1 kvadrat metrini 114 ming so'mdan xarid qilasizlar. Tushunarli. Ava. Bu narsang ham zo'r ekan, pastday. Gold dedim-ku, ag'a, gold. Ina ko'rib tursiz, gangbandan ko'rsataman. Pastdaysami, goldmi? Ava, ina gold, ina. Qarang, gold sifatida bo'ladi, xudo xolasa senik bo'ladi. Nasib etsa kelib turib, senik. Har kim har xil baho aytilmasligi uchun senni yopishtirib qo'yasiz. Sababi mijoz ko'p bo'lgandan keyin har biridan ularni bolalarni misol aytib tushuntirib bilmay qolsalar, mijoz bilan kelib turib, o'sha yerda osilib turadi. Seniki, xudo xolasa seniki qo'yib qo'yamiz. Keladi, misol 1 kvadrat metr 74 ming so'm bo'lsa, endi 3,5 metr uzunasini o'zi 2 metrga kerak bo'lsa, o'lchab turib, mana shundan kesib, misol tashlab beringlar desa bo'ladi. Bundan xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Kelib turib, undan yana yengillik etib berjaklar. Xalq yurtdoshlarimiz senik degan narsada уже qiynalmaydilar. И ko'rib turganingizdek 74 ming so'mdan bunday narxda yo'q bu narsa, ag'a. Любой yerni qarab ko'rasizlar, gilamni o'zi ham yo'q. Bunday narx ham yo'q. Xudo xolasa yana ko'rib turganlaringizdan bu tarafda qizil svetda daroshkalarimiz bor. Hozir lekin Lessisani, Koledorni bosib qolaman vaqti lekin to'g'risi. Yana misol shu narsa arzon bo'ldi-ku, buni bosib tashlash kerak to'g'risi. 1 kvadrat metr 104 ming so'm bo'lgandan keyin to'g'risi bu narsani do'shash kerak. Yine unda bir zo'r narsa ko'rdim. Uni yuqoridan. Ko'kmi? Yashilni aytaman-da. O, ag'a siz o'zingizni to'g'ri ko'rmaysiz, ko'zingiz yaxshi ko'rasiz sizni. Axir Renzo-ku 1 kvadrat metri 124 mingdan lekin sifatini lekin to'g'risi. Bunda pastroqda yo'q ekan buni sveti, ha? Yo'q, pastroqda yo'q. Qarang, necha metrlik shu tayyoring bor ekan? 2 metrlik. 2 metrlikda yana. Misol 2 metrlik koridorlari bo'lsa, yaxshi zo'rg'oli do'shiman, tuftag'olla do'shanman, yaxshi narsa do'shiman deb arzon narxda deb bo'lsa, 124 ming so'mdan chestni o'zingiz ayting, Karimboy, normalmi bu? Stoyщий narsa. Stoyщий. To'g'risi 124 ta chestni. Chestni? Chestni zo'r narsa. Rahmat ag'a. Ko'rib tursa, men bo'g'ib turanim yo'q, ikki qo'lim bu tarafda. Yo'q, chestni zo'r narsa, 124 ta. Bosib berish kerak, xudo xolasa men tarafdan. Endi xudo xolasa qo'ldan gelincha aytib o'tdim. Ko'rganingizdan Shiroz kачествоmiz 200 ming so'mdan toza chiqqan 40 kvadratidan bo'lgan gilamlarni xarid etsangizlar, qo'shimcha yanında chiroyli zavodimiz tomonidan podarkamiz bor. Aksiya chegirmamiz 1 noyabrdan 15 noyabrdan xudo xolasa bo'lib o'tadi. Aziz yurtdoshlar, og'a ukalar, ko'rib turgan ushbu video sizlar yoqqan bo'lsa, bir like bosib turib, chiroyli kommentariyani yozib ketishingizni tilayman. Uzoq turgan bo'lsangizlar, omasa uylaringizga yetib kelinglar. Pullaringiz ko'p bo'lsin, toza joylarni olsanglar, to'y etinglar. Bo'lib to'lash bormi? Bo'lib to'lash xizmatlarimiz ham bor. Bor. Ularni ham aytib o'tib ketamiz. Bizada uzum nesi, misol keladi, pasport plastikani olib keladi, bolalar, xodimlarimiz bor. Xudo xolasa, u narsa bilan shug'ullanadilar. Undan muammo bo'lmaydi, bo'lib to'lashlar ham bor. Adresdan xudo xolasa Karimboy ham tushuntirib o'tgan bo'lsa, qonuni bizani Urtex Instagramga kirib turib obuna bo'lib qo'ysangizlar, xudo xolasa kuzatib borasizlar. Telefon nomering og'zaki bir aytib ber. Og'zaki aytib o'tib ketaman. Telefon nomeri 91 869 77 78. WhatsApp, Telegram, любой internet nelari bor. Bemalol agar onlayn savdo kerak bo'lsa, telefonlashsangizlar, Odam Javlonbek, xudo xolasa qo'ldan kelgancha xalqimizga xizmat qilamiz. Yine ekrandan yozib chiqaramiz nomerini. Manzil Urganch shahar, Dayva avtosalonining yanında joylashgan. Hamma narsani ko'rsatdik. Yarim soatdan sal o'tdi. 35-40 minutlik video yetadi deb o'ylayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ishlaringga omad. Hamma narsani ko'rsatdikmi? Og'a, lekin 35-40 minut bo'ladi. Bu qo'yib berilgan narxlari arziydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat katta.